Mullo Abdulg'ani birodar boshchiligidagi toliblar delegatsiyasining O'zbekistonda bir necha kun bo'lishi, Toshkentda, Samarqandda va Buxoroda muzokaralar olib borishi, hayit namozini O'zbekistonda o'qishligi, O'zbekiston diplomatiyasi va tashqi siyosatidagi jiddiy muvaffaqiyatlardan deb hisoblayman. Agar e'tibor bersak, Karimov davrida O'zbekiston to'g'ridan to'g'ri toliblar bilan va Afg'onistondagi jarayonlarga muzokaralar olib borishdan tegildi. O'zbekistonni o'sha davrdagi reputatsiyasi shunday ediki, toliblar ham O'zbekiston bilan muzokaralar olib borishdan bosh tortardi. Va O'zbekistonda hokimiyat o'zgargach va Mirziyoyev hokimiyatga kelgach, O'zbekistonning tashqi dunyodagi reputatsiyasi anchagina yumshadi, jumladan musulmon dunyosida ham. Va natijada bugungi kunda O'zbekiston mana toliblar bilan muzokara olib borish orqali bir qancha nuqtalarda muvaffaqiyatga erishdi deb aytishimiz mumkin. Birinchisi, shu paytgacha toliblar bilan postsovet hududida to'g'ridan to'g'ri muzokaralarni faqatgina Kreml va Moskva olib borayotgan edi. Mana bugungi kunda postsovet hududidagi eng katta musulmon jamiyati hisoblanmish O'zbekiston to'g'ridan to'g'ri aloqalarni va muzokaralarni yo'lga qo'yyapti, olib boryapti. Ikkinchisi, demak, O'zbekistonning tashqi dunyodagi, jumladan musulmon dunyosidagi reputatsiyasi shu qadar og'ir ediki, xalqaro o'sha musulmon davlatlari va xalqaro islomiy aktorlar O'zbekiston bilan munosabatlarni umuman shakllantirishdan bosh tortardi va O'zbekistonga faqatgina shubha va salbiy bir ko'z bilan qarardi. Va bugungi kundagi O'zbekistonning ichki va tashqi siyosatdagi ma'lum bir islohotlar va repressiv mashinaning to'xtatilishi, jumladan toliblarga ham va tashqi dunyodagi boshqa musulmon aktyorlarga ham O'zbekistonga ijobiy ko'z bilan qarash imkoniyatini beryapti. Va bu O'zbekistonning kelajakdagi ijtimoiy barqarorligi va umuman O'zbekistonning global reputatsiyasini shakllantirishda, ijobiy reputatsiyasini shakllantirishda muhim rol o'ynaydi. Va uchinchisi, O'zbekiston shu paytgacha geosiyosiy masalalarda, tashqi siyosatda, jumladan Markaziy Osiyoda ham yoki o'sha tashqi tashabbuslarni bloklovchi bir maqomda bo'lib keldi yoki geosiyosatning, xalqaro siyosatning bir jiddiy subyekti emas, hech bo'lmaganda mintaqada ko'proq o'sha obyekti bo'lib keldi va mana bugungi kunda O'zbekiston rasmiy Toshkent xalqaro maydonda, hech bo'lmaganda Markaziy Osiyo va kattaroq bir Markaziy Osiyodan kattaroq bir mintaqada geosiyosiy subyekt sifatida o'zining kun tartibiga ega bo'lishga va o'zining strategiyasini qo'lga kiritishga, shakllantirishga harakat qilyapti. Va bu O'zbekiston tashqi siyosatining, meni nazarimda, jiddiy muvaffaqiyati.